Onasin jon balasi, onasin jon balasi, o't soldi yuragimga. Qo'qonni xon balasi, qo'qonni bek balasi. Aylanay sho'xligidan, nazari to'qligidan, savdogar udda buron, mardligu bekligidan, savdogar udda buron, mardligu bekligidan. Hey qo'qonli bala bala, menga bir qara qara, ko'zlaring oynasidan sochlarim tara tara. Qo'qonli bala bala, menga bir qara qara, ko'zlaring oynasidan sochlarim tara tara. Saylarin zilaliday, kulgusi savoliday, saylarin zilaliday, kulgusi savoliday. Kechga qolsam zardasi, qo'qonni shamoliday, kechga qolsam zardasi, qo'qonni shamoliday. O'ylamas boshqasiga, so'ylamas boshqasiga, dunyoni alishmaydi otini qashqasiga, dunyoni alishmaydi otini qashqasiga. Hey qo'qonli bala bala, menga bir qara qara, ko'zlaring oynasidan sochlarim tara tara. Qo'qonli bala bala, menga bir qara qara, ko'zlaring oynasidan sochlarim tara tara. Kuyingda yonishlarim, o'zimdan tanishlarim, qo'qoncha shiva bilan kuylandi xonishlarim, qo'qoncha shiva bilan kuylandi xonishlarim. Qo'qonli bala bala, menga bir qara qara, ko'zlaring oynasidan sochlarim tara tara. Qo'qonli bala bala, menga bir qara qara, ko'zlaring oynasidan sochlarim tara tara. Qoyili. Qo'qonli balalar juda xursand bo'lishdi. Juda go'zal. Ham quvnoq, raqsbob tarona Zo'r bo'ldi. qo'shiq bo'libdi. Yana kayfiyatlari ham yaxshi ko'z tegmasin. Juda chiroyli chiqibdi. Ijodingizga omad tilaymiz. Va albatta bizni tomosha qilayotgan qadrdonlarga dil izhorlar, samimiy tilaklar bo'lsa marhamat. Aziz ona xalqim, hammamizni xonadonimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Oilamizdagi yosh ulug'larimiz omon bo'lsin, bu bobolarimiz bor bo'lsin, duogo'ylarimiz, jajji bolajonlarimiz omon bo'lsin. Yurtimizga ko'z tegmasin, yaxshi kunlar, yaxshi to'ylar bo'lsin. Yaxshi kunlarda diydor barchamizga nasib ro'z aylasin. Shohsanam ijod gullab turgan paytda, qaynab turgan paytda faqat bosish kerak. Albatta. Gazni bosish kerak. Shu ali ichimdagi qon o'zi shundoq jo'shyaptiki, Jo'shib turgan paytda o'sha iste'dod inson, ilhom insonni o'sha mehnat qilishga undab turgan paytda mehnat qilish kerak. Hali yoshsiz, bunaqangi chiroyli taronalar sizdan kutib qolamiz yana. Inshaalloh. Bardavom bo'laversin ijod. Albatta, rahmat Sog' sizga. bo'ling. Ijodingizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Rahmat, sog' bo'linglar.